Chorva ishqibozlari, buqa ishqibozlari, buqacha ishqibozlari. Akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sanoydamiz. Shu yerda sotiladigan buqalarimiz bor. Bir qator hammasini narxlari bilan tanishtirib o'tamiz, akalar. Ko'chat buqacha izlaganlarga mana shu videoni ulashib turasizlar, akalar. Zo'rlardan ketdi. Bir dona g'o'lajidan bor ekan, akalar. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, narxlar bilan tanishib o'taveramiz. Bugungi sanamiz 12 noyabr, hafta kuniga chorshanba, 2025-yil. So'z navbatini Nurullo akamiz o'zlariga beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Rustamjonimiz kanalini kuzatib boruvchi aka ukalar, xudo xohlasa, Rustamjon, mollarni olib keldik. Inshaalloh chiroylilari bugun sifatga ishladik asosiy. Sifatli mol boqaman degan akalar bemalol aloqaga chiqsin. Narxini, xudo xohlasa, kelishtirib beramiz. Sonini aytadigan bo'lsak, uka, 12 dona molimiz bor ekan. Adashmasam, mana. 12, 11 ta ekan. 12 dona ekan. Bitta xunojim bor, 11 ta Bitta novcha ona. bor. 11 ta buqacha, bir dona xunojimiz bor. Hop. Qaysi tarafdan ko'rsataylik? Mana yerdan ketaveramiz. Bir boshda. Bo'ldi, uka. Yemoqchi mollarni o'zida tayin ko'rsatdik. Xudo xohlasa, sog'ligi, salomatligi bir hafta turaveramiz. Yedishtilari behijolat. Dastlabki ko'rib olasiz. xizmatlari? Toshkentgacha qilib beraylik, ukam. Toshkentgacha. Toshkentgacha bizda. Бесплатно. Бесплатно. Gap yo'q. Boshlardik bo'lmasa o'najilardan. Hop. Birinchisi. Bo'yi 1 metr. Bir 1 metr metr. oshaveradi. Hop. Ha. Yedishtilarni ko'rsating. Mol, xudo xohlasa, o'zi buqani formasini beradi. Haqiqatdan ham lekin, akalar. Xunojim bor ekan demaydi. Заводской to'qol. Shox chiqmaydi bu Shu narsadan. bitta joyga qaramasa, ishonavering, buqa deb o'ylaysiz. Shuni ko'rgan odam buqacha deb o'ylaydi. Заводской to'qol, endi angus bilan kombinatsiya, bilmayman. Xuddi shunaqa shekilli. Ha, bir gibrid varianti, lekin xashaki bo'lmas. Narxi 9 700 ming so'm, ozgina o'tadigan joyimiz bor. Go'sht yo'nalishiga emas, seri yo'nalishiga bu narsa. Zo'r lekin 9 9 700 ga baraka topsa olsin. Rustamjon, o'zidan chiqayman deysiz. Ha, barakasi bersin. Hop, navbatdagi. Buqachamiz. Bu yog'i, akalar, o'zimiz tema. Buqachalarga qaytamiz. 97, hop. 95 ga olsin. 95 ga. Hop. Molni qarasin, ko'rishsin. Kallani qaranglar, akalar. To'rt burchak. Sifatdan, xudo xohlasa, o'ta bir go'zal narsa. Qo'polligi. Sifat qaranglar. Buni oldi, oyog'ini qaranglar, akalar. Yelkalar. Jonivor lekin zo'r ekan haqiqatdan. Qashangiz tushibdi. Hop. Narxiga keladigan bo'lsak, Rustamjon, buni 12 million emas. 11 million 800 ming so'm, o'tadigan joyimiz bor. 11 million 800 ming so'm. O'tadigan ozgina joyimiz bor. Kami bor. Sizni kanalingizni ham ko'ryapman, kanallar kuzatyapmiz. Solishtirib olishaversin. Bemalol. Bundan sifat pastlarini narxini qo'yayotganini ko'ryapmiz. Ha. Xudo xohlasa, sifati ham ustun, narxi ham, xudo xohlasa, chiroyli narsa. Navbatdagi. Bo'ylari 1 kilo. 1,2, 1 metrga olishaverar ekan. Narxini 12 million 700 ming so'm, kamini qilib beramiz. Mol qo'polligini qarang. Oyoq qo'llariga alohida ahamiyat berishadi. Oq quloq, oq tumshuq variant. Shu belida полоса si bor deyishadi. Sivet bilan qarindoshligi bor. Zo'r, qarindoshligi bor. Ha. Hop, navbatdagi. 12 Gibridmi million bu? 700 ming so'm kam bor. Hop. Endi buni o'zlari bilishadi qanaqa gibrid ekan. Mickey Mouse deyishadi. Qanaqa gibrid variant. Ikkala kipragi oq. Gibridni boqqanlar biladi buni mazasini. Birinchidan, mol uzun, akalar. Ikkinchidan, oldi orqasi bir xil. Uchinchidan, mana ko'z, kiprik, og'iz sohalariga e'tibor berasizlar. Pushtimi buning, ha? Yo'q, oqdan. Mana. Yo'q, ana ko'zini yoni bor. Ana shunaqalar gibrid deyishardi, adashmasam. Yana bilmadim. Xo'p, Hop, narxini narxi. Narxi eng muhimi. 13 million 200 ming so'm, ozgina kam bu. 13 million 200 200 ming so'm, ozgina kam bu. Bo'ldi gap. Rustamjon, shu yerda 5 ta пачка buqalarimiz bor. Vo, turishini qaranglar. Mol boqaman, zo'rdan boqaman, udari bo'lsin degan akalar bo'lsa, mana molni qo'polligi, har bittasini ko'rsating. Yo'g'onligi, mana oyoq qo'llari. Eng pastda 98 ga 1,5 gacha. 98, kattasi 1,5. 1,5 gacha. Shu oxirgi simental gibrid. Mana birinchi emas, aralab ko'rsatamiz. To'xtang, to'xtang, mana shuni orqasini ko'rsatib. Пачка sini ko'rsatamiz. Bu, akalar, qop qora, tim qora angus sifat ekan, bor. Angusni ham berib yuboryapti. O'sha tijoratdalar. Bunisi ikkinchisi. Ikkinchisi. Buni ham gazi zo'r. Hop, ana bu ikkinchisi. Bo'ylari 1 metr plyus bu. Ana bu uchinchisi. Hop. Buni ham ko'rsating mol yo'g'onligini. Et badani yaltirlab turibdi. Molni, xudo xohlasa, yeyishsa o'ta yaxshi narsa. Va mana ular 1,5dan ikkalasi. Bu ham mana shu 5dan ichiga kelaveradi. Aloqa bo'lsa, to'rtinchisi mana. Telefon qilishganda ham, masalan, u yoqdan kelyapmiz, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi yoki beshinchi deb aloqaga chiqishaveradi. Videodan keyin ham mollar mana shunday qoladi. Mana shunday qoladi. Bo'ldi gap. Chalkashilmaydi. Mabodo video vizitdan telefon qilsanglar ham aka, xuddi shunday holatda savdolashib olaverasizlar. Xo'p. To'qol. Mana shu ikkalasini aytib ketaylik, bular to'qol. Shox chiqmay bo'ladi. Заводской to'qol yoki Заводской to'qol. Bo'ldi, заводской to'qol. Simmentalga gibrid mana bunisi, bu beshinchisi. Narxini 13 million 700 ming so'm, kami bor. 13 million 700 ming so'm Kami bor. Kami bor. Tanlab olishaveradi. Zo'r narx. 13 million 700 dan tanlab olishaveradi. Ha, agar bir joyga olaman deyishsa, 13 million 700 dan kami bor. Beshtasi bir joyga bo'lsa, 13 million 700 dan kam bor. Doniga 13 million 700 dan tanlab olishaveradi. Tanlab olishaveradi. Bo'ldi gap. Xo'p, buni Hop, simmental. Buni aka bitta eshik ko'rsatib bering. Bu lekin boshqa xonasi, ya'ni Bu gibrid emas, bu 100% variant. Fermadan chiqqan. Endi akalar shunaqa deyishdi, biz ham oldik bu narsani. Turishini. Voy jonivor. Yeyilishisi o'ta go'zal narsa. Narxini 18 million 200 ming so'm, kam bor. 18 million 200 ming so'm Kami bor. Kami bor. Yangi onadan tug'ilgani ham o'z narxini eshityapmiz. To'g'ri, 15 million, 16 million. Yana 1000 dollardan oshiq bo'lyapti. Haqiqiy tozasi. Endi bu 18 million 200 ming so'm kami bor. Biri 10 bo'yi. 1.10 bo'yi, просто ozgina qarovsiz bo'lganmi yoshligida? Qarovsal pastroq bo'lgan. Ha, o'sha qarovsiz. Yeyish yaxshi ekan buni. Kecha Chunki korpus zo'r, suyagi zo'r. Faqat badan ozgina boqilsa, mehr lekin bilan Ha, ozgina mehr shu bilan. bilan kepagini, kunjarasini berilsa Zo'r lekin. keladigan narsa. Hop. Bitta boqma buqamiz bor. O'ylab bir o'lchab ko'raylik. Bir 15 ga olishavergan. 1.15. Narxini 15 million 500 ming so'm aytamiz, kami bor. Ko'rsataylik foto. Yarim million so'm kami bor. Kami bor. 1.15 bo'yi, 15 yarim. Yelkalari, orqasi hamma yeri kelishgan narsa. Faqat shu qarovni qilib boqib, bahorgacha yetiladi bu narsa. Kichkina mol emas. Zo'r. Akalar, narx-navolar to'g'ri kelgan bo'lsa, mollar o'zi to'g'ri kelgan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, olganga sotganga Alloh barakasini. Bittadan like bosishni esdan chiqarishmasin. Boshqatdan, boshqatdan. Bittadan like.